Undan tashqari xodimlarni boshqarish bo'yicha tema bor. U nimaga tegishli o'zi? Menejmentga tegishli. Undan keyingi savdo temasi bor. U nimaga tegishli? Marketingga. Chunki pul keltirishga ta'sir qiladigan narsa savdo. Undan keyin teng diagnostika bor, u ham menejmentga tegishli. Moliyani boshqarish bor, menejmentga tegishli u ham. Tushunasizmi? Boshqa bilim yo'q o'zi. Hamma kitoblarni oling biznes bo'yicha, yo marketing, yo menejment. Bo'ldi. Shu bo'yicha bilimlaringizni oshiravering, bo'ldi, sizga pul kelaveradi. Marketing instrumentlarini kuchaytirib, ko'proq bilishga harakat qilsangiz bo'ldi. A bizda ana shu bilimlarda orqada qolib ketdi. Endi xo'p, tushundingizmi? Keyingi segment nima ekan? Ya'ni foyda daromaddan xarajatda va o'rta chechakli mijozlar soniga nisbatan ko'pchilik biznes pul ko'paytiradigan joy. Endi biznesda bilimlar bo'lish kerak deganda aynan qaysi bilimlar degan? Marketing, menejment bilimlar bo'lish kerak sizlarda. İkita bilim bo'lmasa bu sohaga umuman yaqinlashish kerak emas. Endi biznesda ishchi kategoriyada nechta xo'jayiningiz bo'ladi? Nechta xo'jayin bo'ladi sizda? Bitta bo'ladi, bitta rahbaringiz bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Bo'lim boshlig'i bo'lsangiz, boshqarma boshlig'i sizga boshliq. Boshqarma boshlig'i bo'lsa, direktor deyapmiz, siz boshlig'ingiz. Direktor deyapmiz, rais sizni boshlig'i. Bitta bo'ladi. Biznesda nechta boshlig'ingiz bo'ladi? Endi bitta boshlig'idan qochib biza 4-ta 5-ta boshliqqa o'zi duch kelamiz biznesda. Nalog boshlig'imi? Boshliq. Statistika boshlig'imi? Boshliq. Tamojna boshlig'imi? Boshliq. Ishchilar boshlig'imi? Boshliq emasmi? Ishchilarga ta'zim ko'rsata, iltimos, ishlanglar, kelinglar ishga deysiz. Klientlar boshlig'imi yo'qmi? Boshliq. Klient mahsulotingizdan bir tinsiz. Kimga kerak-siz? Shuning uchun klientga qullik qilasizmi yo'qmi? Qilasiz. Oldin bitta odamga qullik qilyotdingiz. Endi nechta odamga qullik qilish kerak ekan biznesda? Ko'payib ketadi. Shuning uchun boshlig'idan qochib biznes ochish bu nima ekan? Noto'g'ri. Navbarot ko'proq boshlig'iga xizmat qilaman desangiz, keyin biznesga o'ting. Ko'pchilikda xayol borda, men agar ishimni tashab nima biznes qilsam, men hech kimga nima javob bermayman. Yo'q, kechirib qo'yasiz. Endi javob berasiz. Ha? Shu desangiz qiling endi. Javobgarligingiz navbarot oshib ketib qoladi. Tushunasizmi? O'shaning uchun biznes bu javobgarlikni oshiradigan joy.